Malibuga o'tishni ko'ryapsizlarmi? Akamiz tekshiryaptilar полный, bizani yo'lga moslangan bo'ldi. Endi mana Merc ходовой bo'ldi. Manimcha, endi bosishadi. Aka, qalay chiqdi mashina? Xudo xohlasa. Всем советую. Xudo xohlasa, bemalol, mana. Gap yo'q. Bosishdi. Kelganda вообще anaqa tramvay bo'lib qoldi. Yo'q, Kelgan payti. Yo'q, e. Ha, hozir ancha zo'r bo'ldi. Necha ming yurgan mashina? 150 ming. 150 ming. Man 150 mingda endi ходовой. Endi qildiryapsizmi ходовой? Lekin yaxshi yurib beribdi 150 mingda, aka. O'zi Malibuni joni qattiq. Lekin bu deyishibdi. Yongan paytimizda. Manimcha, рычаг lar almashmaganmidi? Yo'q, рычаг almashmagan. Qalay, aka? Mersa olmoqchi edim. Mersa. Endi Bravo olaman. Xudo xohlasa. Uh. O'rtoqlar, mana реально mashina живой отзыв.